Hey yo, barchalarga assalomu alaykum, hoji aka, hoji ukalarim. Bugun men FK Mobile'da Open Pack qilaman FKdan. Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Axir esinglarda bo'lsa, yoz oxirigacha 200 ta obunachiga erishmoqchi edim. Bugun FK Mobile yangilanish keldi. U yerda Osimhen 122 kelgan, bu Chelsea o'yinchilaridan bo'lsa Drogba 122, Sech, Gold Palmer, Joao Pedro. Ular juda ham ko'plab o'yinchilar kelgan. Hozir men shularga Open Pack qilaman, do'stlar. Qani, birinchisini ketdi. Bismillah bilan birinchi Open Pack. Birinchi pack ketdi. Yo, yurmadi. 114. Ikkinchi pakim, ikkinchi draftim. Чё-то yurganga o'xshayapti. Yo'q, yurmadi. Sotiladigan, yaxshi. Ketdi. Uchinchi pak. Yo'q, menimcha, o internet shunaqa, o walkout bo'lib ketdi shekilli. O Angliya, SB, Chelsea va Brunetto, Chalobah. Yaxshi, yomon emas, yomon emas. Keyingisi. Hozir Osimhenlarga ham otaman. Osimhenlarga otamiz endi. Qani, ajoyib emas mana shunday yurib bo'lsa. Yo, yana yurmayapti, jigarlar. To'xta. 10 talik otaymi? Yo, video o'z nihoyasiga yetib qoladi. Shuning uchun bittalikdan ota olamiz. Qani, ketdik. Nimagadir yaxshi o'yin tushmayapti bor-ku. Oblak tushdi 115, menda 122si bor. To'xtanglar, mashina otib bo'lgandan keyin ketma-ketlikda otaylik-da, balkim yurib qolar. Yana walkout yo'q. O keyingisi qani? Walkout bo'ldi, xo'p. Angliya. SB, yana o'sha 117 Chalobah. Bunga o'tamiz. Va 3000 taga ketdik. Qani, ajabas bundan ham ketma-ket oltin qo'yib Osimhen tushib qolsa degandim, yana Oblak tushyapti. Nimagadir open packimiz yurishmayapti-da, bolalar, nimaga bilmadim nimagaligini lekin. Ketdi. Yo'q, Isco tushdi. Qani, keyingisi 3000 taga ketdik. 112. Yana yurmayapti. Nima bo'lyapti? Jigarlar, men bilmayapman чё-то. Yana endi yana bitta otaylik. Ketdi 3000 taga. Qani, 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 qani. Yo'q. Nima tushmayapti keyin? Ikkita qolibdi. Ketma-ket ochib boraylikmikin, a? Hop, hozircha bu yerdan SBga bitta 120 bor ekan. Bu yerda bo'lsa SBga 120 yo'q. Shuning uchun Osimhenga o'tamiz, ketdik. Yana walkout yo'q. Oxirgi pakimiz. Oxirgi pakimiz. Qani, ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Ketdi. Yurmadi. Yurmadi jigarlar. Hozir bu yerdan mana buni o'tamiz. Qani, kimdan kelgan bo'lishi mumkin? 122lar qo'shilibdi. Shuncha o'yinchi bor, Shuncha o'yinchi. Hozir LBga bo'lsa OPMni ketdi, bosdik. Buni bermaymizda. Oblakni berib yuboramiz. Kepa degan Arsenal oratasi bor ekan, uni ham, buni ham. Joao Pedro, nima debdi? Adarobio ham beramiz. Bundan bitta berib, to'xtanglar. Ha, bo'pti. Shuni sizlar berib turaylik-da. Internet uncha ishlab olmayapti. Endi xafa bo'lmaysiz. 2250 ta, 12000 ta. Hozir buni qo'yib turib, bu yoqqa qo'yib turib. Extra challenge o'taman. Biraz ko'p turib. Mana bu yerda 120 kerak, yo'q ekan. Bu yoqqa o'tamiz. Akkauntimga kirsak, kiramiz akkauntga, jigarlar. Mana meni akkauntim. Bitta buni bosib olamiz. Chiqatyapti, endi xafa bo'lish yo'q. Buni berib olamiz. Hop, buni ham, buni ham Neymar qolaveradi. Agar Azamat ko'tarib ketsa. Ko'tarib ketmadi. Shuning uchun hop, Neymarni qo'yib qo'yamiz o'rniga. Mana akkaunt, jigarlar, video o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimga o'tib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Like bosib qo'yinglar. Sizlar bilan har men bo'ldi.